Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. YouTube'imizda, Instagram'imizda ketib turgan oyoq kiyimlarda тёмный синий si, коричневый si, qorasi keldi. Jigarlar, buni ko'ringlar. 18 yoshdan boshlab 60 yoshgacha tushadigan juda chiroyli цвет lari. Qorasini ko'ring, qorasini. Buni atroflari teri, o'tgan videoyimizda aytib o'tganmiz. Ko'rishlaring mumkin. Размер lari ham to'liq chiqadi. Aniqroq bo'lishi uchun alohida alohida qilib video qilyapmiz yana bir qator. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p, тёмный синий varianti mana. Yangi keldi тёмный синий varianti. Juda chiroyli chiqqan. Качество lari ham yaxshi. Iloji boricha videoni qisqaroq qilyapmiz, ishonchli bo'lishi uchun. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida do'konimiz manzili. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha доставка larimiz bor. Xo'p, undan keyin narxlari 235 000 so'mdan. Mana faqat o'sha доставка sini to'lab olsangiz bo'ldi. Mana 235 000 so'mdan. Mana коричневый si, qorasi mana. Yana bir qator ko'rsatib o'tyapmiz. Размер lari to'liq размер. O'sha oyoqqa 39 39, 40 desa 40 размер lari tushaveradi. Mana 235 000 so'm. Mana. Voha tarafdan ko'rganlar ham bemalol murojaat qilishlari mumkin. Mana taylari tekis, eva подошва, yumshoq. Harakatga ham qulay. Ko'proq odatda bunaqa joylari yorilish hosil bo'ladi. Bunda unaqa narsa bo'lmaydi. Качество si ham zo'r, bexijolat. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Chiroyli yangiliklarimiz hali oldinda. Bizni kuzatishda davom etinglar. Layk bosinglar, iltimos, qo'llab-quvvatlab turasizlar.